Bugün biz qanday qilib ingliz tilini tez va oson o'rganish haqida videoni ko'rib chiqamiz. Tilni o'rganishdan oldin, xorijiy tilni o'rganishdan oldin o'sha miyamizdagi miflarni chiqarib tashlashimiz kerak. Birinchi mif bu tilni o'rganish uchun talant kerak. Tilni o'rganishga hech qanaqa talant keragi yo'q. Agar siz maktabda 2 baho olgan bo'lsangiz yoki matematika yoki fizikadan kuchli bo'lmagan bo'lsangiz, qabul qilmagan bo'lsa miyangiz, bu degani siz tilni o'rgana olmaysiz degani emas. Ikkinchi mif, tilni o'rganish uchun lug'atdan so'z yodlash kerak. E'tibor bering, agar siz yangi tilni o'rganayotgan bo'lsangiz, agar lug'atdan boshlaydigan bo'lsangiz, 5000 ta so'zni yodlab chiqqan taqdiringizda ham o so'zlarni faqat o'sha lug'at kitobini o'zida ishlata olishingiz mumkin. Lekin agar sizga birov o'sha so'zingizni gapirsa ham tushunmaysiz yoki siz o'sha so'zni hech qayerda ishlata olmaysiz ham. E'tibor bering. Tilni o'rganayotgan vaqtingizda birinchi sizga nima kerakligini to'g'ri tushunishingiz kerak. Agar siz aynan grammatika siz uchun kerak bo'lsa, grammatikani aynan speech, gaplashish, suhbat kerak bo'lsa, aynan suhbatni o'rganishingiz kerak. Bizni O'zbekiston sharoitida ingliz tilini qanday o'rganishadi? Repetitorga borishadi. Repetitorlar esa o'sha 80-yilning Bong yoki 2000-yilda o'sha Murphy kitoblaridan dars o'tishadi va bu juda ham effekti yo'q desa ham bo'ladi. O'zimda o'rtog'im bor, 4 yildan beri repetitorga boradi, lekin ingliz tilida gaplasha olmaydi. Tugat 4 yil ichida o'sha erishgan muvaffaqiyati desak, o'sha Bong Mary Azar kitobini tugatgan va o'shani qaytarib yana tugatadi-da, yana test yechib o'tirishadi, xolos. Endi agar siz ishlasangiz yoki boshqa narsa bilan shug'ullansangiz, ortiqcha vaqtingiz bo'lmasa, telefon orqali tilni o'rgansangiz ham bo'ladi. Demak, bizga bu yerda programmalar kerak. Birinchi programmani nomi Rosetta Stone. Bu programmada siz nafaqat ingliz tili, balki boshqa 22 ta xorijiy tilni ham o'rgansangiz bo'ladi. Masalan, arabcha yoki turkcha, koreyscha yoki ruschani ham. Demak, birinchi programmaga kirgan vaqtingizda o'zingizning tilingizni tanlaysiz. Android qurilmalari uchun ham, iPhone uchun ham bor. Demak, bizga English America kerak bo'ladi. Programma ishlashi uchun bizga internet kerak. İnternet ishlab turishi kerak. Demak, birinchi dars. Dars o'tiramiz. The girl is drinking. The girl is drinking. The boy is drinking. The boy is drinking. The girl is eating. The girl is eating. The boy is eating. The boy is eating. A woman. A man. A woman. A man. A woman. A woman. A woman. A man. A man. The man. E'tibor bering, xullas shunaqa. Bu programmada siz nafaqat gaplashishni, yangi so'zlarni, grammatikani, so'zlarning qanday yozilishini va eshitishni ham o'rganasiz. Keyingi programmamizning nomi ABA English deb nomlanadi. Bu programmada siz o'zingiz o'rganingizni belgilaysiz. Birinchi o'sha hot 0'dan hot o'sha padunity urvindan o'rgansangiz bo'ladi. Demak, sizga masalan birinchi darsni ko'rsataman. A day at the beach. Birinchi video ko'ramiz. Unit 1. A day at the beach. It is very nice here. Yes,
The weather is wonderful. I am thirsty. Well, it is hot today. I am very lucky. A blue sea, white sand, and a beautiful girl. And little orange juice. Oh, darling, you are a treasure. Yes, I know. Here you are. Video kurganingizdan keyin bu yerda matematika mashqlari yozish, keyin uprajneniya, leksika va oxirida testirovaniya bor, o'sha video urok ham bor. Masalan, video urokni ko'ramiz. Hello, my name is Hello, my name is